İnsonda deydilar, üç xil dosti bo'ladi. Bir dosti uni joni chiqquncha, ikkinchi dosti qabrga borguncha, uchinchi dosti qiyomatgacha. Joni chiqquncha bo'ladigan dosti qaysi dost deganlarida, joni chiqquncha bo'ladigan dost uning moli dunyosi. Chunki olamdan o'tganimizdan keyin moli dunyo biziki emas. U endi merosxo'rlar. Qabrigacha boradigan dost kim? Bu uning farzandlari, aqrabo, yaqinlari. Qabrigacha boradi. Lekin uni yo'g'iga hech kimda hadi yo'q. Ming yaxshi ko'rsa ham, jonim fido otam, onam desa ham, oxirgi manzili mana shu qabr. Amallar sondig'i. Ammo uchinchi dost bor. Bu dost qiyomatgacha birga turadigan dost. Bu uning qilgan solih amallaridir. Ana shu amal xolis bo'lishligi, Alloh uchun bo'lishligi lozim. Riyo, sum'a, hoca kursundan xoli bo'lishimiz kerak. Shuning uchun uchinchi dostni ko'paytirishga harakat qilishligimiz kerak. Solih do'stlarimizni, ya'ni amallarimizni ko'paytirishlik kerak.